xalq deputatlari viloyat kengashining 9 sessiyasi bo'lib o'tdi unda tadbirkorlik subyektlarini qo'llab quvvatlash ko'chmas mulk obyektlaridan samarali foydalanish mahalliy byudjetning qo'shimcha mablag'larini maqsadli sarflashga bag'ishlangan bir qator masalalar muhokama qilindi xalq deputatlari viloyat shahar va tuman kengashlari deputatlari viloyat hokimining o'rinbosarlari moliya muassasalari rahbarlari ishtirok etgan video selektor tarzdagi sessiyani viloyat hokimi erkinjon turdimov olib bordi dastlab deputatlar kun tartibidagi pandemiya davri sharoitida tadbirkorlik subyektlarini qo'llab quvvatlash hamda imtiyozli kreditlar ajratishda ko'rilayotgan chora tadbirlar samaradorligi to'g'risidagi masalani ko'rib chiqishdi mazkur masala yuzasidan markaziy bank viloyat bosh boshqarmasi boshlig'i otabek to'xtayev axborot berdi ta'kidlanganidek koronavirus pandemiyasi va global inqirozning iqtisodiyot tarmoqlariga salbiy ta'sirini yumshatish maqsadida prezidentimizning 16 ta maxsus farmon va qarorlari qabul qilingan shunga muvofiq markaziy bank va tijorat banklariga bir qator topshiriqlar berilgan bo'lib ularning ijrosini ta'minlash bo'yicha viloyatdagi barcha banklarda muayyan ishlar amalga oshirilmoqda xususan karantin qoidalariga amal qilgan holda bank to'lov tizimini uzluksiz barqaror ishlashini ta'minlash bankomatlarda doimiy naqd pul bo'lishi shuningdek tadbirkorlik faoliyatini qo'llab quvvatlash orqali pandemiyaning salbiy ta'sirini iqtisodiyot tarmoqlariga nisbatan yumshatish kredit berish singari chora tadbirlar ko'rilmoqda yakka tartibdagi tadbirkorlar va yuridik shaxslarga imtiyozli kreditlar rasmiylashtirilib mavjud amaldagi qarzlarning to'lov muddati uzaytirildi shunga qaramasdan aholi uchun to'lov tizimida yetarlicha qulaylik yaratish terminallarni ko'paytirish bu boradagi targ'ibot tashviqot ishlarini kuchaytirish odamlarni tadbirkorlikka o'rgatish orqali daromadini oshirish lozimligi qayd etildi banklar ayni sharoitga moslashib xizmatlar sifatini oshirish borasidagi takliflar muhokama qilindi shundan so'ng sessiya kun tartibidagi foydalanmasdan bo'sh turgan davlat ko'chmas mulk obyektlaridan samarali foydalanishni tashkil etish masalasi bo'yicha davlat aktivlarini boshqarish agentligi viloyat hududiy boshqarmasi boshlig'i Sohrob mamaraimov axborot berdi joriy yilning 1 yanvar holatiga ko'ra viloyatimizda 163 ta bo'sh turgan davlat mulki obyektlarining ro'yxati shakllantirilgan ulardan samarali foydalanish maqsadida hokimliklar balansiga olish ya ijro auksion savdolariga chiqarish investitsiya kiritish majburiyati bilan xo'jalik yurituvchi subyektlarga sotish yaroqsizlarini buzish ishlari davom etayotganligi ma'lum qilindi shuningdek sessiyada viloyat mahalliy byudjetining qo'shimcha manbalaridan foydalanishni tashkil etish va boshqa masalalar muhokama qilinib tegishli qarorlar qabul qilindi